Aholi iste'molchilarining elektr energiyasidan foydalanishi O'zenergo nazorat inspeksiyasi Termiz shahar elektr tarmog'i korxonasi xodimlari bilan hamkorlikda iste'molchilarning elektr energiyasidan foydalanish holati o'rganildi. Hozirgi kunga Termiz shahrida aholi va yuridik iste'molchilarini onlayn ASKO tizimiga ulangan joriy dasturimiz bo'yicha noqonuniy foydalanishlar kuzatilayotgani sababli mana shu data centerda o'tirib o'sha jarayonlarni kuzatilib analiz tahlil qilib ularni hozir joyida chiqib o'rganish maqsadida rey tadbir uyushtirish maqsadida hozir o'sha dasturda noqonuniy foydalanish bo'layotgan xonadonlarda aholi va yuridik iste'molchilar hozir ro'yxati shakllantiriladi va o'sha shakllantirilgan ro'yxat asosida joyiga chiqib o'rganiladi. O'tkazilgan reyd natijasida ayrim iste'molchilar elektr energiyasidan foydalanish tartib qoidalarini qo'pol ravishda buzayotir. Mana bir misol: Termiz shahridagi 4-chi mikrohudud, 7-chi uy, 1-chi xonadon ko'zdan kechirilganda ushbu ko'p qavatli uyning yerto'lasida joylashgan taqsimot tarmog'idan to'g'ridan-to'g'ri elektr energiyasidan foydalanganligi ma'lum bo'ldi. Natijada iste'molchi tarmoqdan uzilib, tegishli tartibda dalolatnoma rasmiylashtirilib, qayta hisob-kitob ishlari amalga oshirildi. Xuddi shuningdek, Termiz shahar 4-chi mikrohudud 21-chi uyning 1-chi xonadonidagi elektr hisoblagich ko'zdan kechirildi. Iste'molchi elektr hisoblagichni yechib olib, noma'lum joyda saqlab, o'zboshimchalik bilan tarmoqdan noqonuniy foydalangan. Iste'molchi yashash uyida bo'lsa-da, lekin elektr ta'minoti korxonasi xodimlarini ko'rib, xonadonni eshigini ochmasdan deraza orqali muloqot qilishga kirishdi. Iste'molchiga elektr energiyasi tarmog'idan qonunga zid foydalanganligi tushuntirildi. Shunga qaramay, ushbu fuqaro holat bo'yicha izoh berishni xohlamadi. Befarqlik bilan javob qaytardi. O'sha joyning o'zida iste'molchi elektr tarmog'idan uzilib, qoidabuzarlik bo'yicha dalolatnoma rasmiylashtirildi. Bundan tashqari, Ibn Sino ko'chasi 21-chi uy, 2-chi xonadondagi elektr energiyasi hisoblagichi ko'zdan kechirildi. Iste'molchi elektr hisoblagichdan nazorat tamg'asini buzgan holda elektr hisoblagichga ulanish sxemasiga tashqi tarafdan ta'sir ko'rsatib, hisoblagichni sun'iy ravishda to'xtatib qo'ygani ma'lum bo'ldi. Ushbu iste'molchi ham tarmoqdan uzilib, tegishli tartibda dalolatnoma rasmiylashtirildi. Ushbu reyd davomida shu narsalar aniqlandiki, O'zenergo nazorat inspeksiyasi va Termiz shahar elektr ta'minoti korxonasi xodimlari bilan birgalikda hamkorlikda tashkillashtirilgan reyd davomida shu va shunga o'xshash holatlar aniqlandi. Iste'molchilarimizdan so'rab qolar edikki, hozirgi kunda innovatsion texnologiyalar asosida masofadan turib boshqariladigan ASKO tizim bilan ishlay oladigan elektr hisoblagichlarni masofadan turib undagi holatlarni ko'zdan kechirib turish imkoniyatiga egamiz. Shu iste'molchilardan so'raymizki, elektr energiyasidan oqilona foydalanishlaringizni, elektr energiyasidan faqat maishiy ehtiyojlar uchun foydalanib, qishning sovuq kunlarida iloji boricha muqobil energiyadan foydalanishlaringiz maqsadga muvofiq bo'lishini, bu reydlarimiz davomiy bo'lib turib, ushbu holatlar aniqlanganda tegishli hujjatlar rasmiylashtirilgan holda qoidabuzarlik dalolatnomalari rasmiylashtirilib, qayta hisob-kitoblar qilinib, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga to'plangan hujjatlar taqdim etilishini ogohlantirib o'tamiz. Iste'molchilardan so'rab qolamizki, elektr energiyasidan oqilona foydalanib, foydalangan elektr energiyasi uchun to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirishlaringizni so'rab qolamiz. Reyd tadbirlari davomida bu kabi ko'plab qoidabuzarliklar ma'lum bo'ldi. O'zenergo nazorati inspeksiyasi Surxondaryo viloyat bo'limi hamda Termiz shahar elektr ta'minoti korxonasi xodimlari kelgusida ham bunday o'rganishlarni davom ettiradi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 27 iyuldagi 594 sonli farmoni 2 ilovasi 17 bandi talablaridan kelib chiqib, elektr tarmoqlariga noqonuniy ulanish hisobga olish moslamalariga qasddan shikast yetkazganlik hisoblash moslamalari ko'rsatkichlarini o'zgartirish maqsadida ularga tashqaridan aralashish holatlarini aniqlash yuzasidan O'zenergo inspeksiya Surxondaryo hududiy bo'limi tomonidan joriy yilning noyabr-dekabr oylari davomida bir qator tekshirishlar olib borilmoqda. Ushbu tekshirishlarga Surxondaryo hududi elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyatining malakali mutaxassislari jalb etilgan holda hamkorlik ishlar tashkil etilgan. Joriy yilning o'tgan davrida Surxondaryo viloyatida ayrim tadbirkorlik subyektlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 12 yanvardagi 22 son qarori bilan tasdiqlangan elektr energiyasidan foydalanish qoidalari talablariga zid ravishda foydalanishni evaziga 21 ta holat aniqlangan.
o'tkazilgan tekshirishlar davomida jami 291504 kilovat soat yoki 131,145,000 so'mlik miqdorida elektr energiyasidan noqonuniy foydalanish holatlari aniqlandi. Ushbu tadbirkorlik subyektlarining talon-taroj qilgan holda foydalanilgan elektr energiyasi 1458 aholi iste'molchilarining bir oylik iste'molini tashkil qiladi. Tekshirishlar davomida rasmiylashtirilgan hujjatlar qonun doirasida chora ko'rilishi uchun huquqni muhofaza qiluvchi organlarga belgilangan tartibda yuborilmoqda. Hozirgi kunda innovatsion texnologiyalar asosida masofadan turib boshqariladigan ASQE tizimi yordamida tarmoqdan noqonuniy foydalanishni masofadan turib aniqlash imkoniyati mavjud. Shunday ekan, iste'molchilardan elektr energiyasidan to'g'ri va oqilona foydalanishlarini so'rab qolamiz.